insan birinci bo'ladi. İnsan qadri baralla birinci bo'ladi. Mahalla yaxshi bo'lsa, davlat yaxshi bo'ladi. Xudo bizga madadkor bo'layapti, o'zgarish qila olayapmiz. Nimaga endi biz buni yarim yilda to'xtatib qolmaymiz? Bu hali faqat boshlanishi. Kelajakda sizlar bilan birga juda yuqori cho'qqilarga albatta yangi O'zbekistonni birgalikda quramiz. Halkımga, partiyadoshlarimga, yoshlarimga, farzandlarimga, qizlarimga, munis onalarimga, nuroniy oqsoqollarimizga mani qo'llab-quvvatlaganlari uchun ta'zim qilib rahmat demoqchiman. Orqaga yo'l yo'q, faqat g'alaba va yangi O'zbekistonni albatta birgalikda quramiz. Biz mana shunday sinovlarda toblandik. Bir-birimizga mehrimiz oshdi, biz jipslashdik va butun dunyo bildiki biz nimalarga qodir ekanimizni yana bir marta ishontirdik. Bitta ibora paydo bo'ldi xalqimiz ichidan, qissa bo'lar ekan-ku.